Turkiston hukumatining bosh sanitar vrachi Nurmat Otabekovning shu kunlarda yangragan prognozi, bashorati ancha umid bag'ishlovchi bir bashorat deyish mumkin. Uning Kunuz nashriga aytishicha, global pandemiya atrofidagi, ya'ni koronavirus atrofidagi butun vahimaga qaramasdan virus aprel may oylariga borib, ya'ni kunlar isishi bilan o'z-o'zidan yo'qolib ketadi degan fikrni aytgan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi davlat sanitariya epidemiologiya inspeksiyasi rahbari professor Nurmat Otabekov. Ayni mavzuni kanaldan mikrobiolog Obidjon Mamadaliyev bilan muhokama qilamiz. Obid aka, sizni fikringiz qanaqa? Ya'ni kunlar o'tib ketishi bilan pandemiya o'z-o'zidan yo'qolib ketadi virus degan fikrga qanday qaraysiz mutaxassis sifatida? Mutaxassis sifatida men shuni aytishim mumkinki, keling shu narsaga tahliliy bir munosabat bildiraylik. Mana dunyoni issiq davlatlari, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Marokko, Ispaniya va Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtatida havoni harorati 24 darajadan 37 darajagacha. Ammo shu davlat Isroil davlatida ham havoni harorati 24 darajadan yuqori. Mana shu davlatlarda ham bugungi kunda yangi holatlar aniqlanmoqda. Misol uchun Isroil davlatida kuni kecha bir kunni o'zida 90 holat aniqlangan. Havoni harorati 24 daraja. Dubayda havoni harorati 37 daraja va 27 holat aniqlangan. Bu degani havoni isishi, havoni ko'tarilishi bilan O'zbekistonda koronavirus epidemiyasi orqaga chekinishi to'g'risidagi ma'lumotlar bu mutlaqo noto'g'ri. Bundan tashqari koronavirusning ikkinchi to'lqini havo isishi bilan qaytarilishi mumkin degan ma'lumotlar ham mavjud. Endi hukumatning bosh sanitar vrachi bo'lgan professor Otabekov, siz bilan men bilmagan nimadir bilish mumkinmi? Agar shunday prognoz qilayotgan bo'lsa. Otabekovning gaplarida va hukumat mutasaddilarining gapida aytilayotgan gaplarni o'zingiz ham eshitgansiz. Bu butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalari ostida ishlar olib borilayotganini aytishyapti. Lekin dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan havoni ko'tarilishi bilan epidemiya orqaga chekinadi degan bashoratlar mavjud emas. Endi bu insonda agardagi qandaydir ilmiy natijalar bo'lsa, marhamat biz bilan o'rtoqlashsa, albatta bu maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman. Agar ilmiy asoslanmagan bo'lsa, shunchaki jamoatchilikni, ya'ni odamlarni tinchlantirish uchun aytilayotgan bo'lishi mumkinmi? Bunga o'xshagan prognozlar? Endi O'zbekiston kichkina davlat emas, aholisi 30 milliondan oshiq. Endi aholini tinchlantirish uchun bunday nomaqul ma'lumotlar berish maqsadga muvofiq emas. Mana hozir boshqa dunyodagi ekspertlarni aytishi bo'yicha ikkinchi to'lqini boshlansa-yu, bu kishini bashoratlari jinoyatga olib bormaydimi? Endi mana kuni kecha prezident Shavkat Mirziyoyev aytdi, davlat chegaralarini butkul yopdik va tashqaridan virus kirib kelishi ehtimoli mutlaqo istisno qilinadi, ya'ni bunaqa xavf yo'q degan gapni aytdi. Siz bunga qo'shilasizmi? Ya'ni tashqaridan virus kirib kelish xavfi mutlaqo barham topdimi hozir O'zbekistonda? O'zbekistonga va dunyoni boshqa barcha rivojlangan davlatlariga tashqaridan kirib kelish xavfini davlatlar oldini olishga erishdi. Ammo ichkaridagisi-chi? Ichkaridagisi ham progressiv ravishda yuqtirish davom etmoqda. O'zbekiston albatta chegaralarini yopdi, bu judayam maqtovga munosib. Buning uchun faqatgina Xitoy ham o'zini koronavirus tarqalishini, epidemiyani to'xtatishda birinchidan bo'lib karantin usulini qo'lladi, qat'iy radikal choralar qo'lladi. Shuning uchun ham Xitoyda mana bugunga kelib Uxanda birorta ham koronavirus yuqtirish holati aniqlanmadi. Butun Xitoy bo'yicha emas, faqatgina epidemiyani markazini misolida gapiryapman.
Endi mana epidemiyaning markazi O'zbekistonda hozircha o'chog'i Toshkent shahri. Viloyatlardagi vaziyat haqida nima bilamiz? Toshkent shahrida judayam qat'iy radikal choralar ko'rilgan. Bu judayam maqtovga munosib. Ammo viloyatlarda ham xuddi shunday choralar ko'rilsa bo'lar edi. Ammo manda to'liq ma'lumotlar mavjud emas O'zbekistonning boshqa viloyatlari bo'yicha. Man imonim komilki, O'zbekiston mutasaddilari nafaqat Toshkent shahrida va boshqa viloyat markazlarida, qishloqlarda, rayon markazlarida ham xuddi shunday choralar ko'rishadi deb o'ylayman. Mana dushanbadan boshlab agar O'zbekiston vatandoshlari Toshkentda, bu asos eshitganim Toshkentdan, ko'chaga maskasiz chiqishadigan bo'lsa 25 ming so'mgacha shtraf jarima solinadi degan ma'lumotlar mavjud. Albatta, bu Xitoy usuli, Xitoyda ham shunday radikal choralar ko'rishga davlat majbur bo'ldi va buni nima положительный rezultatlarini berdi. Endi ayni paytda Xitoyning zaxiralari bilan O'zbekistonning zaxiralarini, shu sog'liq tizimiga kiritilgan mablag'larni qiyoslab bo'lmaydi. Shunday emasmi? O'zbekiston tibbiyot tizimi bu kabi keng ko'lamdagi va bu kabi xavfli epidemiyaga tayyormidi koronavirusdan avval sizningcha? Bu savolingizga men qisqacha javob beraman. Aslo yo'q. O'zbekiston o'zining 29 yillik mustaqillik davrida tibbiyot sistemasini to'liq islohot qila olmadi. O'zbekiston tibbiyot sistemasi qaysi tizimda ishlayotgani to'g'risida bizda hech qanday ma'lumot yo'q. O'zbekiston tibbiyotida pullik va bepul tizim bor deb aytishadi, lekin bepul tizimni man ko'rmadim. Hammasi puli bor, faqatgina davolanyapti. Puli yo'qlar, afsuski, sifatli tibbiyotdan mahrum. Lekin ayni paytda aytishimiz kerak, demak davlat qayta qayta ta'kidlayapti, bu koronavirus bilan bog'liq vaziyatda, demak aholini muolajasi va butun dori darmon hamda tibbiy vositalar davlatning hisobidan ekanligi ta'kidlanyapti. Buni ham aytib o'tishimiz kerak. Kunda, demak har kuni deylik 3ta 4ta 5ta 6ta holat tasdiqlanyapti O'zbekistonda. Ayni paytda rasmiylar hali virus epidemiya tusini olgani yo'q, ya'ni hali keng ko'lamda tarqagani yo'q O'zbekistonda degan narsani ham ta'kidlashyapti. Keng ko'lamda tarqadi deb tasniflanishi uchun yoki tavsiflanishi uchun deylik, qanaqadir norma bormi? Deylik, o'sha 100tadan, 200tadan, 500tadan o'tish kerakmi? Jahon sog'liq tashkilotining qanaqadir mezonlari bormi bu borada? Qachon keng ko'lamda tarqagan deb e'tirof etiladi? Bu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan pandemiya deb e'lon qilinib bo'ldi. O'zbekiston ham shu pandemiya hududiga kirdi. Bu bittami, 10tami, 100tami, 1000tami bizda epidemiya tarqalmadi hali deyishga asos yo'q. Bu koronavirusning xavfliligini bundan ancha oldin dunyo olimlari va men ham shu qatorda bu virusni qanchalik xavfli ekanini o'zbek vatandoshlarimga gapirib o'tdim. Bu virusni xavfliligi to'g'risida yana bir marta to'xtalib o'tmoqchiman. Bu virus bir insonda yengil simptom beradi, ammo vulnerable deydi inglizchasiga, yoki surunkali kasali bor insonlarda qattiq o'tadi. Chunki onkologiya, astma, o'pka, yurak xastaligi, diabet kasallariga bu virus yuqadigan bo'lsa, buni natijasi juda ham ayanchli kechadi. Endi mana oxirgi kunlarda O'zbekiston hukumati o'sha virusning o'chog'iga aylangan davlatlarda qo'llanayotgan tajriba, eng samarali usullarni qo'llay boshlaganiga guvoh bo'lyapmiz. Bu o'sha demak tekshirish, ki bu borada rasmiy statistika yo'qligini ham aytishimiz kerak. Ikkinchisi izolyatsiya qilish va uchinchisi ijtimoiy masofalanish. Bu usullar qo'llanyapti O'zbekistonda. Ayni paytda bugun Toshkentda jamoat transporti to'xtatilgan, lekin rasman poytaxtda xuddi Olmaota yoki Nur Sulton shaharlarida bo'lgani kabi favqulodda vaziyat e'lon qilingani yoki Moskvada bo'lganday favqulodda vaziyat e'lon qilingani yoki bu yoppasiga karantin, ya'ni shahar butkul yopib qo'yishga guvoh bo'layotganimiz yo'q. Ayrimlar ijtimoiy tarmoqlarda shunga o'xshagan chaqiriqlar bilan ham chiqishyapti, ya'ni
o'sha virus o'chog'i bo'lgan toshkent poytaxt yopilishi kerak deganga o'xshagan. Sizni fikringiz qanaqa bu borada? Hozirgi choralar yetarlimi? Mana hozirgi choralar albatta yetarli. Endi Toshkentni yopilishiga keladigan bo'lsak, O'zbekiston mustaqillik davrida va mustaqillikdan oldin ham barcha davlat tashkilotlari hozirda mana katta savdo optoviy bozorlar hammasi Toshkent va Toshkent atrofida jamlandi. Bu degani hozirdagi Toshkentni shahrini yopiladigan bo'lsa, boshqa viloyatlar ta'minotdan chetda qolib ketadi. Bu ta'minot faqat hammasi Toshkent orqali, chunki bu Toshkent bu O'zbekistonning yuragi bo'lib qoldi. Chunki bu yurakni boshqa nimalar boshqa viloyatlardan uziladigan bo'lsa, bu maqsadga muvofiq bo'lmaydi. Ammo radikal choralar ko'rib, tekshiruvlar olib borilib, har bir shaharga kiradigan avtotransport yoki fuqarolarni tekshirib kirgizilsa, tekshirib chiqarilsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Ammo Toshkentni yopish bu mutlaqo noto'g'ri. Endi O'zbekistondagi soliq tizimining ahvoli hammamizga ma'lum. Prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi bu tizim allaqachon korrupsiyaga botib ketgani haqida, demak, soliq tizimi allaqachon qulagani haqida qayta va qayta gapirgan. Shu bilan birga tibbiyot xodimlarining maoshlari masalasi bor. Bu maoshlarning kamligi, mutaxassisdan chetga chiqib ketib qolayotgani. Bir yaxshini bir yomoni bor. Bir yomonni kechirasiz, bir yomoni bir yaxshisi bor degan naqldagiday, inqiroz bahonasida soliq tizimida qandaydir ijobiy o'zgarishlar yuz berishi mumkinmi siz nazaringizda? Albatta, ruslarda bir yaxshi uzr. Ruslarda bir yaxshi maqol borki, baxtsizlikda baxtimni topdim deydi. Ajomas shu bahona bo'lib O'zbekiston mutasaddilari O'zbekistonni tibbiyotini va sanepidemstansiyalarini qaytadan isloh qilsa va O'zbekiston o'zini tibbiyot yangi yo'lini topsa, bu maqsadga muvofiq bo'lar edi. Albatta, men o'ylaymanki, mana shu pandemiya bahona O'zbekiston ham buni bir qismi bo'ldi. Bizani oziq-ovqat bozorlarimiz va oziq-ovqat ta'minoti tashkilotlari ham mana shu qoidalarga bundan buyon xuddi bir bundan buyon ham xuddi shuni odat qilib olib shunday davom ettirishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu sohada O'zbekiston meditsinasini nafaqat korrupsiyaga, bu yangi sistema islohotga juda ham muhtoj.